Yakshanba kuni dam olay deganingda mana u ko'zing yo'laymi o'lgur, uyni yig'ishtirish kerak-da. Aya, oyog'im to'lib ketdi. Jitta jippa jip qilib turgan. Aya, narigi xonaga chiqib tursak bo'lmaydimi? Narigi uyi polinar ekanman, qurisin, keyin kirasanlar. Хотя бы yakshanba kuni dam olaylik. Voy, jicha dam olib olay, ertadan sug'ur kuni boshlanadi. Tegmang adam telefoniga, hozir nimadir topasizda, keyin ajrashaman deysiz. Maqsad ajrashishmi? Dadasi, turing, bozorga qilib kelamiz. Ha, ming'illamay yo'l ayasiga o'xshab jag'i tinmaydi buni. Nima dedingiz? Yo, madam Fufu, siz nima desangiz shu. Yakshanbada ham dam olami odam? Ey, onnang. Aka, qo'y yog'idan oling, qo'y yog'idan. O'zi qo'y yog'im chiqib turibdi. Tezroq yuring, dadasi. Aka, sizlarga жалоба tushibdimi? Qanaqa жалоба? Ha, xotiningiz har 2 soatda пылесос qilar ekan. Ovozga chidolmay qo'shnilar жалоба qilibdi-yu. Yo'q, жалоба tushgan yo'q. Жалоба qilgan? Жалоба yo'q. Жалоба qilgan. Va жалоба yo'q. Yo'q жалоба, жалоба tushmagan. Xonsaroyda uy olib chiqib ketamanmi deymanda, shu ovozi ham eshitilmaydi. O'ta mustahkam. Nima, tozalikka qarash yomonmi, dadasi? Apchi! Odamni sharmanda qilding. Ming marta aytganman ko'p bo'yanma deb. Ha, dadasi, shunchaki aktirdim xolos.